HD Telegram kanali taqdim etadi. Eng so'nggi multfilmlar faqat bizda. Uni yomon ko'raman. Bunga boshqa tarafdan qaraydigan bo'lsak, seni uzoq o'rganish natijasida oziq-ovqat zanjirini bir qismini senga kelib taqalishini tushunish mumkin. Shuningdek, Hoy, Landavr, kimdir tortini o'g'irlab ketibdi. Qaysi smurf qilganini ko'rmadingmi? nima desam ekan, haligi kimligini umuman bilmayman. Orqangdagi qanaqa qutdi? Ko'raylik-chi. Agar bu meni tortim bo'lsa, unda seni. Hoy, meni tortim emas ekan. Xo'sh. Yaqinlashib qoldik. Bugun o'sha kichkinagina qishloqni albatta topaman. Ularni oyoqlarim bilan ezg'ilab tashlayman. Mana bunday. Sekinroq ahmoq mushuk, ularni cho'chitib yuborasan-ku axir. Mana ulardan biri. Bezbet, uni ushla. Bezbet, mana u, tezroq tut. Gargamel shu yerda. Qochinglar, tezroq qochinglar, tezroq. Ota Smurf, Gargamel kelyapti. Gargamel? Smurflar! Men sizlarni topaman. Yaramaslik smurflar. Topaman. Qishlog'imizni topishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Endi nima qilamiz, Ota Smurf? Qishlog'imizni ko'rinmas qilib qo'yaman. Zo'r, keyin u bizni hech qachon topa olmaydi. Qaniydi shunday bo'lsa. Tezroq, menga 1 litr oymomo suvi, qurbaqa sharbati, o't, shilla qurt tuki kerak bo'ladi. Fikus bargi. Yaqinlashib qoldik. Ko'nglim sezyapti, qishloq shu yaqin atrofda. Va eng so'nggi qo'shimcha yashil qulupnay. Juda ko'p kerak. Faqat shuni topdim, Ota Smurf. Shu xolosmi? Mayli, yetib qolar. Bu nimasi? Tushunmadim, qishloq qani? Ota Smurf, jodu kuchi kelmayapti. Jim bo'l, men o'ylayapman. Qoyilmaqom, ajoyib bir reja o'yladim. Uni tezroq amalga oshirish lozim. Yura qol, Bezbet. Hayır. Zo'r o'ylab topdingiz, Ota Smurf. Men sira qo'rqmadim. Doim aytaman-ku. Faqat gapirishni bilasan, bilag'on. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yashil qulupnay tugayapti. Undan yana topishimiz lozim. Har bir smurf iloji boricha mevadan ko'proq terishi kerak. Tezroq. Hamma Ota Smurf aytganidek qilsin, chunki u nima qilishni yaxshi biladi. Shunday ekan, tezroq borib, meva keltiring demoqchi edim. Yo'q, bu yana o'sha tup. Buning yoniga 10-marta kelishimiz. Bitta ham meva yo'q-ku. Kimdir hamma mevalarni yeb qo'yibdi. Kim ham yerdi? Balki biroz uxlab olarmiz. Uxlama, dangasa. Qidir, dangasa.
Nima? Bor, ana bu yerdan izla. Xo'p, boraman. Dahshat, tushimda yonayotgan emishman. Yordam beringlar! Yordam! Dangasa? Voy bechora. Yaxshiyam, shu yerda ekansan, Smurfetta. Jajji ajdarni qorni og'rib qolgan shekilli. Smurfetta ehtiyot bo'l. Ko'rinishidan bechoraga o'xshamaydi. Kichkintoy hech kimga ozor yetkazmaydi. Voy! U atayin qilmadi. Otasi Smurfini davolashi uchun qishloqqa olib borishimiz kerak. Shuni taklif qilishingdan qo'rqqandim. Hamma baravariga tushiramiz. Shunday deyishingdan qo'rqqandim. Ajdar? Ajdar emas, meva olib keling degandim-ku. Hech nima topmadik. Bitta ham meva yo'q. U kasal otasi Smurf. Uni davolay olasizmi? Ha, mayli. Qani ko'raylik-chi. Xo'sh, sichqon miyasi, zaharli qo'ziqorin va chirigan olma. Mana bezbet, shafqatsiz shamol va yovuz kuchlardan bo'ron yaratdim. U Smurflar va ularning qishlog'ini bir zumda yakson qilib tashlaydi. Bir zumda. Hozircha hammasi yaxshi ketyapti. Smurflarni yo'q qilib yuboradigan kuchli bo'ron tayyor bo'ldi. Yana ozgina ishlash kerak. Tayyor desa ham bo'ladi. Naqadar qo'rqinchli. Menimcha u tayyor. Bu ajdar oshqozonini biroz tinchlantiradi. Yordam beryapti. Ancha yaxshi bo'lib qoldi. Tinchlan, kichkintoy. Smurfetta, ajdarni o'rmonga qaytib olib boring. Qolganlar esa meva terib kelsin. Yana Gargamel kelib qolmasin. Tezroq bo'ling. Xo'p bo'ladi, otasi Smurf. Otasi Smurf, ishlar yomon. O'rmonni qidirib chiqdik, ammo hech qanaqa meva topa olmadik. Mana bundan tashqari. Qani, uni ekib ko'raylik-chi. Balki biror nima unib chiqar. Zo'r sizda otasi Smurf. Savatlarni olib kelamiz. Bu mevalar qishlog'imizni yashirishga yetadi deb o'ylayman. Voy, mevalar yo'q-ku. Va so'nggi qo'shimcha kalamush tilidan aralashtiramiz. Tayyor bo'ldi. Qora bulut qishloq uzra yetib borib, hamma Smurflarni muzlatib tashlaydi. Ha, endi esa ko'chada eng qaynoq qalblarni topib, ularni yaxga aylantir. Qani, bora qol. Juda aqlliman-da. Men dahoman. Smurflar sumalaklarga aylanib qolishadi endi. Bezbet. Dangasa, meva izlashing kerak. Ota Smurf shunday dedi. Quyosh borligida biroz yotib toblanib olay. Yaqinda qor yog'adi. Bo'lishi mumkin emas. Axir hozir yoz-ku.
Rostdanmi? Unda bu nima? Ishongim kelmayapti. Axir hali qishga tayyorgarlik ko'rmagandik-ku. Qorli bulut qayerdan keldi? Otasi Smurf? Bu Gargamelning ishi. Bizni muzlatmoqchi. Meva topolmasak, Gargamel maqsadiga erishadi. Bildingizmi? Nimadir qilish kerak, yo'qsa sovuqdan muzlab qolamiz. Ha, bunaqa sovuqda uxla olmayman ham. Biror ilojini toparman. Xavotir olmang. Voy, nima edi bu? Ajdar qaytib kelibdi. Bechora ajdarning isitmasi bor, otasi Smurf. Balki bizga foydasi tegar. Bitta dori shu yerda bo'lish kerak edi. Ha, mana u. Uni mana bunday qilib davolayman. Qo'ying! Qo'ying! Bu o'sha yaramas ota Smurfning ishi, ammo u meni hech qachon yenga olmaydi. Hech qachon yenga olmaydi, bezber. Xafa bo'lma Ajdarjon, senga sovg'am bor. Sira kulgili emas. Bezbet uchun yasagan qopqonim yoqdimi? Tuzog'u qopqonlarni yomon ko'raman. Ming afsus, lekin Ajdar ortiq bu yerda qola olmaydi. Hali butunlay tuzalgani yo'q-ku. Ota Smurf! Mevalarni topdim. Qayerda ekan? Uyingiz yonida. Yuring. Mevalarni u yeb qo'yibdi. Yo'q. Yomon ajdar ekansan. Hamma mevalar qayerga ketganini endi bilamiz. Shuning uchun ham oshqozonni bezovta qilgan ekanda. Kechirasan Smurfetda, uni qishloqda qoldirib bo'lmaydi. Sen va qo'rqmas uni o'rmonga olib boringlar. Darhol. Ha, gaplaringiz to'g'ri, otasi Smurf. Bizga yana ko'proq mevalar kerak. Sekin, bezbet, eshit. Menimcha bular Smurflar. Xayriyat, yana muammo chiqadimi deb qo'rqqan edim. Chindan ham muammoga duch keldingiz, yaramas mit Smurfchalar. Qo'limga tushdingiz-ku. Shu baxtli onlarni qancha kutdim-a? Qoyil, dovyurak ritsardan ham o'tib tushding-ku? Ehtiyot bo'ling. Smurflarni qo'yib yubor. Smurflarimni qo'yib yubor, tasqara kalta kesak. Yo'qsa hozir yoki
Men mana Bezbet, ikkita smurfni qo'ldan chiqardik, ammo maxfiy qurolga ega bo'ldik. Ota Smurf! Gargamel ajdarni olib ketdi. Gargamel qo'lida u dahshatli qurolga aylanishi mumkin. Bizga mevalar zarur. Qishloqni ko'rinmas holatga keltirsakkina fojiadan qutulishimiz mumkin. Mevalarni albatta topamiz. Tashvishlanmang, ota Smurf. Mevalarni yomon ko'raman. Gargamelni undan ham ko'proq. Chin dildan harakat qilib qidirmayapsiz. Agar ota Smurf bu yerda bo'lganida, anavi kavakni ko'ring, mana u butani tekshiring derdi. Ba'zi smurflar qadrimga yetishmaydi. Olovli maxluqni ishga solishning biror yo'li bo'lishi kerak-ku, Bezbet. Topdim. Men dahoman. Yovuz daho. Yana men ajoyibman, ajoyib. Afsunlarim mo'jizalarga qodir, Bezbet. Mo'jizalarga. Bu gal yaramas smurflar mendan yashirina olmaydilar. Yo'q, Gargamel. Gargamel-ku. Qarang. Ularning qishlog'i shu atrofda bo'lishi kerak. Bu Gargamel. Bunaqada u qishlog'imizni topib oladi. Biz esa qishloqni ko'rinmas qiladigan afsonchi mevani hali ham topmadik. Uni to'xtatib turish lozim. Buni menga qo'yib bering, ota Smurf. Hammasidan charchadim. Mana ular. O'zim ham shunday deb o'ylagandim. Bezbet, hujumga tayyorlan. Endi esa maxfiy qurolimizni chiqar. Bu bizning ajdarimiz-ku. Tayyorlan. Nishonga ol. Fotoch. Ajoyib qurolni yaratdik-da. Ajoyib. Havo sharini tesh uchun yaqinroq borish kerak. Tayyorlan. Nishonga ol. Fotoch. Shilli qurt qilidan ko'proq kerak. Boshqa qolmabdi ota Smurf. Yana top kel. Xo'p bo'ladi ota Smurf. Tezda topib kelaman. Bu yerda yo'q ekan, ammo ularni albatta topaman ota Smurf, albatta. Bardam bo'l, dangasa, yana bir marta. Fotoch. Mana o'sha qishloq. Topdim. Hammasi tayyor. Menga omad tilang. Men boryapman, yaramas smurflar. Endi qocha olmaysiz. U qishloqni topdi. Uni to'xtatishimiz kerak. Qishloqni nishonga olamiz. Tayyorlan.
Nishonga ol. Otoch! Ajdar! Yo'q! Qishloq qayerga g'oyib bo'ldi? Uni o'z ko'zlarim bilan ko'rgandim-ku. Biz uddaladik, otasmur. Qo'ying! Bezbet, qishloqni yo'qotib qo'ydik. Yaramas maxluq. Hammasiga sen aybdorsan. Sen! Voy, yordam bering! Qutqaring! Yordam beringlar! Qo'rqmas va dangasa. Ko'rsatgan jasoratingiz va mardligingiz tahsinga loyiq. Dangasa qani? Hammasini yaxshi bo'lishini bilardim. Hech ham qo'rqmadim, chunki biror yo'lini topishingizga ishonardim. Gargamel, qoching! Hammasi seni deb bo'ldi, ahmoq mushuk. O'zingni oqlab nima deya olasan? Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi. Boshqa afsunni qo'llaymiz. Hozir. Fokus, mokus, fokus. Oshofat Gargamelni yomon ko'radi. Men ham yomon ko'raman. Janob Ochofat yaxshigina ta'dirni yedi. Oshofat Gargamelni yeb tashlaydi. Janob Ochofat, mana buni yeb ko'ring, yordam beradi. Qo'rqmang, otasmur hech ham aldamaydi. Qaranglar! Oshofat yana ko'rkam o'g'longa aylandi. Lekin bu nima edi, a? Sirib daraxtining bargi shu o'rmonda o'sadi. Farel bargi? Yo'q. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q. Oshofat qariyam och. Voy, men ketdim. Qochdik. Tezroq. Yo'q, men mazali emasman. Sho'r qoq suyakman. Balki smurflardan yersan. Yoki mushuknimi? Smurflarni ham, mushukni ham yemayman. Menga Gargamel kerak. Ochofatni qorni ochdi. Gargamel sho'rvasining ta'mi qanday bo'larkin? Yoqimsiz, bemaza bo'lsa kerak-da. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi. Sehrgar Smurf. Vaysaqi, qayerdasan? Vaysaqi! Uni tezroq topsak mazza qilib. Uxlardim. Biz bilan birga edi-ku. Qayerga smurfladi? Balki uni Gargamel tutib olgandir. Gargamel? Bu yerda Gargamelni ko'rmayapman. Hidi ham kelmayapti. Men ham ko'rmayapman. Qishloqqa qayta qolaylik. Uxlardik. Vaysaqini yo'qligiga ishonch hosil qilish kerak. Badbo'y hid kelyapti. Ha, to'g'ri, xuddi Gargamel. Xo'sh, bu mitti josus smurflardan Mazali somsalar chiqadi. Vaysaqini nima qilding, Gargamel? Kimni?
Demak, bu yerda emas ekanda. Bu yerda yo'q. Agar bo'lganida qozonda qaynayotgan bo'lardi. Yaqinroq kel, bir sirni aytaman. Sir? Voy! Katta xato qilding. Juda katta xato. Ha? Qo'ysang-chi, qo'rqmas. Shundoq ham ahvolimiz yomon. Ha, Baysaqa maza qilib uyda uxlayotgandir. Unga havasim kelyapti. Bezbet, bu nima qilganing? Portlab ketadi-ku. Yerga yot. Nima edi bu? Farqi nima? Tezroq qochdik. Yaramas, noshud hayvon. Bir kunmas bir kun men seni qochib ketishyapti. Probirkani vaqtida tushirib yubording-da. Ha, hammasi rejaga asosan ketyapti. Portlash, qochishlari. Smurflarning kuni bitdi deyaver. Barakalla Bezbet. Qayerga boryapti Baysaqa? Hamma yerimni yomon ko'raman. Ni ham yomon ko'raman. Baysaqa, ishonchim komil. Xursandchilik qilmasang tuzalib keta olmaysan. Xursandchilikni ham yomon ko'raman. Ota Smurf, Gargamel bizni tutib oldi. Zo'rg'a qochib qoldik, ota Smurf. Shoshilmasdan hammasini birma-bir ayting-chi. U Baysaqani tutib olgan deb o'yladik. Asir bo'lishni yomon ko'raman. Ota Smurf, Gargamel nimanidir rejalashtiryapti. Albatta rejalashtiradi. Reja tuzmasa yashamaydi. Bu gal jiddiyga o'xshaydi. Ota Smurf, O'sha jiddiy xavfga tayyorgarlik ko'rish zarur. Tushundingmi? Mening Smurfettamga! Naqadar ajoyib karnaychi. Ha, quvonchdan ko'zlaring chaqnab ketadi. Ana bu yerda qandaydir nur taralyapti. Qaragin. Kitob, qo'yin. Oddiy kitob emas, sehrli kitob. Uni ota Smurfga olib boramiz. Tushunmayapman. Gullarga nima bo'lyapti? Yana afsun formulasida adashgandirman-da. Ota Smurf, ota Smurf. O'rmonda sehrli kitob topib oldik, ota Smurf. Sehrli kitob? Bu sehrli kitob sehrgarlar sehrgari, bebaho sehrgar Smurfga tegishli. Sehrgar Smurf? Lekin o'zingiz doim bizdan boshqa Smurflar yo'q derdingiz-ku. Ularni borligini bilmasdim-da. Sehrgar Smurf haqida sira eshitmaganman. Ishonchim komil, u siz bilan tenglasha olmaydi. Jodusi qanday kuchga egaligini ko'raylik-chi. Tulku Tahan. bundan chiqdi u sizdan kuchliroq ekanmi, ota Smurf? Haligi men Agar qayerdadir bizdan boshqa Smurf yashayotgan bo'lsa, uni qishlog'imizga olib kelishimiz kerak. Shundaymi, ota Smurf? ha, balki shundaydir. Kitobda yozilishicha, u tog' cho'qqisida yashar ekan. Unga olib boradigan yo'l juda uzoq. Uzoq yo'llarni yomon ko'raman. Senga nolimaslik kerak degandim-ku. Ya'ni uzoq yo'llar unchalik yoqmaydi. Yo'q, uzoq yo'llarni yaxshi ko'raman. Baribir ahvolim yomon. Yuringlar, yo'l o'tamiz. Ota Smurf, hali uzoqmi? Yaqin qoldi. Juda charchadim. Hali uzoqmi, ota Smurf? Oz qoldi. Hali uzoqmi, ota Smurf? Oz qoldi. Hali uzoqmi, ota Smurf? Yaqin qoldi dedim-ku. Ehtiyot bo'ling, mayda qadam tashlang. Ehtiyot bo'ling, xatarni sezyapman. Xatarni yomon ko'raman. Balki uyda hech kim yo'qdir.
Men eng qudratli sehrgar Smurfman. Senchi kim bo'lasan? Men otasi Smurfman. Ota Smurf? Meni qavmimdan ekansan. Qarindoshlarimni anchadan beri uchratmagandim. Xush kelibsan. U yerlarga nima yetaklab keldi seni? Kitobingni o'qiganman. O'zing bilan tanishmoqchiman. Ha, buni tarix uzun. Afsunlar kitobimni topsanda, ha? Bular kim? Smurflarmi? Marhamat bolalarim, yaqinroq keling, sizlarni ko'rmayapman. Yaqinroq. Yaqin kelishni yomon ko'raman. Ha, yaqinroq, ana shunday. Bu yoqqa kel, yaqinroq. Yo'q, orqaga. Gargamel. To'g'ri aytding, ota Smurf. Gargamelni yomon ko'raman. Voy, ota Smurfni nima qiladi? Uni qo'riqlab tur, bezbet. Endi esa yaramas noshud Smurfchalar meni qishlog'ingizga olib borasiz. Buni orzu ham qilma. Seni qishlog'imizga olib bormaymiz. Yovuz, yaramas Gargamel. Senga hech qachon hech nimani ko'rsatmaymiz. Hech qachon. Bu bizni so'nggi so'zimiz. Balki o'ylab ko'rarmiz, a? Quloq soling. Unga yo'lni ko'rsatib ko'rmang. Ko'rsatmasangiz nima bo'lishini namoyish etishimga ruxsat etgaysiz. Sabakasama. Ko'rdingizmi meni yaramas do'stlarim? Afsunni nihoyasiga yetkazsam, ota Smurf halok bo'ladi. Buni xohlamasiz? Voy, nima qilish kerak? Ota Smurfni o'ldirishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Mayli, yaramas Gargamel. Ota Smurfni tinch qo'y. Seni qishloqqa olib boramiz. Yo'q, meni nima qilsa qilaversin. Kasaba. Yo'q, ota Smurf, u aytganidek qilamiz. Bir-birimizni tushunishimizni bilardim. Hali uzoqmi? Yaqin qoldi. Uzoqmi hali? Ha, hali uzoq. Ovozingni o'chirsang-chi. To'xta. Kimsan? Men haqiqiy sehrgar Smurfman. Eng qudratli sehrgarman. U mavjud emas. Uni o'ylab topgandim-ku. Men haqiqiyman. Buni isbotlash uchun yerni larzaga keltiraman. Kasaba! Bu shunchaki bir afsun. Oddiy sehrgarning qo'lidan ham keladi. Ishonmayapsanmi? Unda oyog'ing ostidagi yerni qumga aylantiraman. Kasaba! Bas qil. Bas qil. Ogohlantiraman. Men seni Ko'zlarimga ishonmayapman. Uni sehri ota Smurfnikidan ancha kuchli ekan. Xo'sh, endi ishondingmi? Yo'q, sen qallob aldoqchisan. Shoshmay tur hali. O'zing bilasan. Buyuring yangi xo'jayin. Yovuz sehrgarni o'rmondan haydab yuboring. Yo'q, nari turlaring. Yo'q, qochdik bu yerdan. Tezroq. Rahmat senga sehrgar Smurf. Qishlog'imizni qutqarding. Sehring ota Smurfnikidan ham kuchli ekan. Ota Smurf qayerda? Toqqa borib uni. Tashvishlanma, qo'rqmas. Men omonman. Qo'yil. Ajoyib. Aslida sehrgar sizligingizni bilardim. Shunchaki boshqalarni tekshirayotgandim. Ammo mo'jizalarni qanday amalga oshirdingiz, ota Smurf? Yolg'iz emasdim. Xayolparast, usta, ziqna, hazilkash, shoir, musiqachi.
Lekin ota Smurf, zilzila qanday paydo bo'ldi? Juda oson Landauer. Diqqat, smurflar, sakrang! Hayır! Sizga yetadigan yo'q ota Smurf. Siz eng kuchlisiz. Men buni doim aytaman. Voy, qachon aqlim kirarkan? Ota Smurf, negadir mazam yo'q. Ha, rangingda rang qolmabdi. Qayerga og'riyapti? Hamma yerim. Menimcha muammo nimaligini bilaman. Voy shaqam, adashibman. Qattiq xursandchilik dardingni kuchaytirib yuboribdi. Demak, avvalgidek bo'lishim mumkinmi? Bu so'zni yomon ko'raman-u, ammo ha. Rahmat, ota Smurf. Xursandchilikni yomon ko'raman. 3 tilak. Yordam bering! Yordam qutqaring! Tezroq bulag'on, u yetib qolyapti. Qo'rqma Landauer, u ko'prikdan o'ta olmaydi. Mushuklar suvni yomon ko'rishadi. Sal qolsa, tutib olardi bulag'on. Yo'q, vaziyatni nazorat qilib turgandim. Bulag'on, bu nima? Nima bo'lardi? Ko'zada. Qiziq. Voy, ichida nima bor ekan? Voy, jinku. Buni men topdim. Meni sen topdingmi? Aslida u birinchi ko'rib qoldi. Ha, aslida seni men topdim, Galvars. Har 100 yilda ko'zadan chiqib, 3 ta tilakni bajo keltiraman. 3 ta tilak. 3 ta tilak? Ha, ammo oldin sehrli so'zlarni aytishingiz lozim. Men sehrli so'zlarni bilmayman. Senchi bilag'on? Bilaman. Fokus mokus. Hokus trokus. Yo'q. Epsi-plepsi. Yo'q. Vaqtingiz tugayapti. Kun botganida yana 100 yilga ko'ziga kirib ketaman. Tilaklar esa bajo etilmay qolaveradi. Judayam yomon jin ekan. Agar chindan ham jin bo'lsa, negadir uni aldoqchi deb o'ylayapman. Aldoqchi? Voy, qutqaringlar! Darhol bizni pastga tushir. Pastga tushiraymi? Marhamat. Ishlarim judayam ko'p. Sehrli so'zlarni esla olmasangiz, unda ularni eslay oladiganni yoniga olib boring. Hoziroq. Do'pillamang. Shularning sayrashini eshita olmayapman. Ha, albatta janob jin. Mana bezbet yangi Smurf proyektorim tayyor bo'ldi. Hozir uni sinab ko'ramiz. Ha, ishlayapti. Qara, bezbet. Bu Smurflar-ku, ha? Bu kim bo'ldi? Jinmi? Ishonchim komil. Ota Smurf sehrli so'zlarni albatta topadi. Ha, 3 ta tilak aytamiz va ular amalga oshadi. Qoyil. Tilaklar amalga osharkanmi? La'nat apparat ishlasang-chi, ha? Voy, jinursin. O'sha jinni qo'lga kiritishim shart. O'shanda jirkanch maxluqchalar yovuzlik nimaligini bilib olishadi. Ha? Nima bu? Bu yovuz jin. Zo'rku, haqiqiy jin. Jinlarni yomon ko'raman. Agar o'ylab ko'rilsa, hammasini ham emas. Tezroq, ota Smurf qayerda? Ildizlar terganib ketdi. Kechki tomon qaytarkan. Xo'sh, Smurflar sehrli so'zlar bo'lmasa, tilaklar ham bo'lmaydi. Tilaklar yo'q. Xafa bo'lmang.
Mana siz uchun tort pishirdim. O'z qo'lim bilan. Juda yoqimli. Qanchalar yaxshi ekanligimni ko'rsatish uchun uni sizlar bilan baham ko'raman. Ha, juda kulgili janob Jin. Menimcha bu yomon. Asabiylashma qizaloq, tort hammaga yetadi. Bas, yetar. Shuncha chidaganimiz. Mard bo'lsang maydonga chiq. Voy, bu nimasi? Voy ey. Zarbasi kuchli ekanmi? Yo'q, yo'q. Bu emas. Yo'q, yo'q. Sehrli so'zlar, sehrli so'zlar. Yo'q, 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 yo'q. Ha! Afsungar ota-bobolarimning afsun kitobi. Sehrli so'z shu yerda bo'lishi kerak. Xo'sh. Mana u. Yovuz jin ushbu sehrli so'zlarga bo'ysunar ekan. Ha, Quastical Pickle. Endi dodingizni kimga aytasiz, smurflar? Jinning yangi xo'jayini kamina bo'ladi, kamina. Siz smurflar hech nimaga yaramas ekansiz. Istaganimcha ustingizdan kulishim mumkin. Miriq kulaman. Bas yetar. Ortiq chidolmayman. Yovuz jin yo'qol qishlog'imizdan. Ha, yo'qsa o'zimiz haydaymiz. Yo'qol. Yo'q, shoshma. Ular hazilashyapti. Ular bunday demoqchi emas edi. Meni haydashga hech kim jur'at topa olmaydi. Shunaqami? Smurflar olg'a! Nima bo'ldi? Ota Smurf, bu jinning ishi. Yovuz jin bizni qishloqdan haydadi, ota Smurf. Jinlar bilan oldin uchrashganman. Hojin, qilig'ingni bas qil. Odobli bo'l. Yo'qsa g'oyib bo'lishni intilaymiz. Nahotki sehrli so'zlarni bilasanmi? Sehrli so'zlar? Aqlini ishlat, otaxon. Hoziroq o'z holiga qaytar. Albatta. Marhamat. Uzukka ko'z qo'ygandek. Ha, Quastical Pickle. Yovuz jin, qayerdasan? Meni eshityapsanmi? Quastical Pickle. Quloqlarimga ishonmayapman, kimdir sehrli so'zlarni aytdimi? Quastical Pickle. Voy, bezbek, uddaladim. Keldi. Omading bor ekan, ammo 10 daqiqadan keyin quyosh botadi va men ko'ziga qaytib kirib ketaman. Unda shoshilish kerak. Jin, biz smurflar qishlog'iga borishni xohlaymiz. Yana o'sha zerikarli joygami? Ha, mayli. Gargamel ko'rinmayaptimi? Yo'q, Smurfetta. Surpriz, smurfchalar. Gargamel? Qochishdan foyda yo'q. Baribir qocha olmaysiz. Sehrli damlamalar, afsunlar, aralashmalar qayerdan topdingmi endi? Ota Smurf, Gargamel qishloqda. Sehrli so'zlar qayerda ekan, ha? Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. La'nati, jirkanch mitti maxluqchalar. Yovuz jin. Labay xo'jayin. Mana va yaramas smurflarni qaytarishingni istayman. Istagingiz bajo bo'lgay. Ya? Unaqa emas-da. Yovuz jin,
barcha smurflarni qo'lga olishni xohlayman. Qo'lga tushdingizmi? Ota Smurf, faqat biz qoldik. Voy, qochib qoling! Jen, ularni to'xtat. Nega ekan? 3 ta tilagingni tilab bo'lding. Nima? Jen, buyuraman. Men seni xo'jayiningman, tushundingmi? Qani bajar. Yamangus, flangus, yo'q. Flagber, blaber, yo'q. Barakalla bezbet. Jinsiz ham uddalaymiz. Barakalla. Bunito, yo'q. Mabuin, tatuin, yo'q. Mana ekan. Kvastikal pikal. Sehrli so'zlar. Gargamber va bezbetni kichkina qilib qo'yishingni xohlayman. Tezroq bo'l. Birinchi tilak uchun yomon emas. Bolalar, uni smurflang. Ortidan quvlang. Ota Smurf, ular ketishyapti. Hech qisi yo'q. Yana 2 ta tilagimiz bor. Ulgurmaysiz, quyosh botishiga 30 soniya qoldi. Koshonamga ketdim. Yovuz jin, hammasini o'z holiga keltirishingni buyuraman. Bu shartmikan? Qani? Xo'p, xo'jayin. Yordam! Yordam beringlar! Qutqaringlar! Shoshmay turinglar, smurflar! Qo'limga tushasiz-ku hali! Xo'sh, smurflar, afsuski vaqtingiz tugadi. Men ketdim. Shoshma. Quyosh botishida 10 soniya bor. Yana bitta tilagimiz qoldi. Xo'p, amringizga muntazirman. Yovuz odatingdan xoli bo'lmagunicha ko'zida qolishingni buyuraman. Bu adolatdan emas. Yovuz bo'lishni yaxshi ko'raman. Qara Vaysaqi, porloq yulduz. Aytishlaricha, uni ko'rganlar tilak tilashi mumkin ekan. Tilaklarni yomon ko'raman. Vaysaqi! Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi. Film Yoshlar teleradio kanalida o'zbek tiliga